Assalomu alaykum. Efirda Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi axborot xizmatining haftalik dayjesti. Ortda qolgan hafta davomida sodir bo'lgan muhim xabar va yangiliklar bilan yaqin vaqt oralig'ida sizlarni tanishtirib o'tamiz. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2020 yil 30-oktyabrdagi sog'lom turmush tarzini keng tatbiq etish va ommaviy sportni yanada rivojlantirish chora-tadbirlari to'g'risidagi farmoni hamda Ichki ishlar vazirining 2024 yil 25 iyundagi Ichki ishlar vazirligining tarkibiy tuzilmalari va hududiy bo'linmalariga umumiy o'rta ta'lim maktablarini biriktirish to'g'risidagi tegishli buyrug'i ijrosini ta'minlash maqsadida Andijon viloyati Ichki ishlar organlari tomonidan otalik qolingan maktablarning o'quvchi yoshlari o'rtasida Zakovat intellektual o'yini o'tkazildi. Ichki ishlar vazirligining Andijon akademik litseyida tashkil etilgan intellektual o'yin qiziqarli va bahs-munozalarga boy tarzda bo'lib o'tdi. O'yin natijasiga ko'ra Bo'ston tumanidagi 1-sonli maktabning Matonat jamoasi 3-chi o'rinda, Marhamat tumanidagi 42-sonli maktabning Femida jamoasi 2-chi o'rinda, Asaka tumanidagi 55-sonli maktabning Bilimdon jamoasi esa faxrli 1-chi o'rinni egalladi. G'olib va sovrindor bo'lgan jamoalar viloyat Ichki ishlar boshqarmasi rahbariyati tomonidan diplom va qimmatbaho sovg'alar bilan taqdirlandilar. Andijon viloyati Ichki ishlar boshqarmasi tomonidan otalik qilingan maktab o'quvchilarining intellektual va professional bilim darajasi hamda ma'naviy axloqiy saviyasini oshirish borasidagi tadbirlar davom ettirilmoqda. So'nggi vaqtlarda ekstremistik va terroristik tashkilotlarning media markazlari tomonidan tayyorlangan targ'ibot materiallari jahon ommasiga turli yo'llar bilan, jumladan internet tarmoqlari orqali keng tarqatilmoqda. Bu esa o'z navbatida ushbu turdagi ma'lumotlarning aholi orasida tarqalishini oldini olish, ularni aniqlash va faoliyatiga chek qo'yish bo'yicha yanada samarali mexanizmlar ishlab chiqish hamda amaliyotga tatbiq qilishni taqozo etmoqda. Bundan tashqari, ayrim xususiy tipografiyalar ham o'zlari xohlagan yozuvchilarning turli badiiy va boshqa adabiyotlarni chop etib, ommaga havola qilib kelmoqda. Ushbu tarqatilgan kitoblarda keltirilgan ma'lumotlar esa aqidaparastlik qoyalari bilan yo'g'rilganligi bois kitob do'kon egalari ma'muriy va jinoiy javobgarlikka tortilmoqda. Xususan yurtimizdagi bir qator xususiy nashriyotlar tomonidan chop etilgan turk yozuvchisi Mehmet Olaqosh qalamiga mansub Peshonamdagi nur nomli kitobda aqidaparastlik g'oyalari bilan yo'g'rilgan ma'lumotlar mavjudligi sababli nafaqat nashriyotlar hamda kitob do'konlari ham javobgarlikka tortilishiga sabab bo'lmoqda. Bunday holatlarning oldini olish maqsadida sizlarga O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2022 yil 14 noyabr kungi 180-son qaroriga asosan diniy mazmundagi adabiyotlarga O'zbekiston Respublikasi Din ishlari bo'yicha qo'mitasi tomonidan ruxsat etilgan diniy mazmundagi materiallarga beriladigan galogrammasi mavjud bo'lgan adabiyotlarni xarid qilib o'qishingizni tavsiya qilamiz. Agar diniy adabiyotlarda yuqorida ko'rsatilgan galogramma mavjud bo'lmasa, bilingki, ushbu kitob Vazirlar Mahkamasining qaroriga zid ravishda tayyorlangan. Bu esa O'zbekiston Respublikasi Ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 184/2 va 184/3 moddalari hamda Jinoyat kodeksining 244/1 moddasi 1 qismi va 244/3 moddalari asosida javobgarlikka tortilishiga sabab bo'ladi. Ma'lumotlarga ko'ra, har yili dunyoda yo'l transport hodisalari oqibatida 1 million 200 mingdan ziyod odam halok bo'ladi. Bu esa har 24 soniyada bir kishi bu yorug' dunyoni tark etadi degani. Yana millionlab odamlar jabrlanadi. Eng achinarlisi, transport hodisalari oqibatida bolalar va yoshlar ham qurbon bo'lmoqda. Yurtimizda yo'l transport hodisalari sodir etilishi oqibatida esa har yili 2 mingdan ortiq insonlar bevaqt halok bo'lmoqda. 10 ming nafarga yaqin insonlar esa turli tan jarohatlari oladi. Ularning anchagina qismi esa voyaga yetmagan yoshlardan iboratligi achinarlidir. Avtohalokatlar qasddan sodir etilmaydi. Aksincha, bunga haydovchilar va piyodalarning ehtiyotsizligi sabab bo'ladi. Shunday ekan, barcha haydovchilardan transport vositasini boshqarish vaqtida ehtiyot choralarini qo'llagan holda harakatlanishlarini, piyodalarning esa yo'l harakati qoidalariga qat'iy amal qilishlarini so'rab qolamiz.
Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi xodimlari uchun bu galgi ma'naviyat va ma'rifat darsi har qachongidan noan'anaviy tarzda bo'lib o'tdi. Boisi bu galgi ma'rifat soatida Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi apparati shaxsiy tarkibi viloyat musiqali drama teatriga taklif etildi. Ma'naviyat maskanida bo'lib o'tgan tadbir O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasini ijro etishdan boshlandi. Shundan so'ng teatr jamoasi xodimlari uchun dramaturg Nazirjon Rahimovning Oqibat asari asosida sahnalashtirilgan spektaklni namoyish etdilar. Bir yostiqqa bosh qo'ygan suyanchig'idan ayrilib, yolg'izlikdan qiynalayotgan otaning istiroblari, 3 nafar farzandning kattasi bo'lgan akaning otasiga mehribonligi-yu, uka va singilning meros ilinjida ko'rsatgan soxta mehrlari hamda oqibatsizliklari teatr jamoasi tomonidan zo'r mahorat ila ko'rsatib berildi. Dar haqiqat kino yoki konsert tomoshalarini televideniya yoxud internet orqali tomosha qilish, zarur bo'lsa ulardan nusxa ko'chirib olish mumkin. Lekin teatr shu qadar nozik san'at turlaridan sanaladiki, tomoshabin rol ijro etayotgan aktyorlarning nigohi va nafasini, har bir so'zi-yu xatti-harakatini jonli tarzda ko'rib, his qilib turadi. Ko'z oldida sahna turadi. Shu yerda aktyorlar bilan birga yashaydi, yig'laydi, kuladi. Andijon viloyati musiqali drama teatrining ijodiy jamoasi tomonidan sahnalashtirilgan spektakl ichki ishlar organlari xodimlarida katta taassurot qoldirdi. Bir so'z bilan aytganda, namoyish etilgan spektakl xodimlarning ma'naviy va intellektual salohiyatini yuksaltirish, estetik tarbiyasini yanada oshirishga qaratilganligi bilan ham ahamiyatli bo'ldi. Andijon viloyati ichki ishlar boshqarmasi xodimlari uchun bu kabi teatr tomoshalarining namoyish etilishi kelgusida ham davom etadi. Dasturimiz orqali e'tiboringizga havola etmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklar shulardan iborat edi. Ichki ishlar boshqarmasi bilan bog'liq ma'lumotlarni internetdagi rasmiy veb-saytimiz hamda ijtimoiy tarmoqlardagi sahifalarimiz orqali ham olishingiz mumkin. Unutmang, tinchlik va osoyishtalikni saqlashga barchamiz birdek mas'ulmiz. Salomat bo'ling.